Ukraina harbiylari Kursk viloyatidagi bosib olingan hududlarda Ukraina komendaturasini tashkil etdi. Rossiya mudofaa vaziri Ukraina hujumidan jabr ko'rgan hududlarda muvofiqlashtiruvchi qo'mita tuzishni buyruq berdi. Sheremetyevo aeroportida esa Rossiyaga kiritilmagan o'nlab o'zbek muhojirlari qolmoqda. Ukraina urushining 905-kuniga oid bu va boshqa yangiliklar bilan studiyada Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Sirskiyning ma'lum qilishicha, ukrainalik harbiylar Kursk viloyatidagi 1150 kvadrat kilometr maydondagi 82 aholi punktini nazorat qilmoqda. Ukraina harbiylari nazorat ostidagi hududda Ukraina harbiy komendaturasini tashkil etdi. Unga general-mayor Eduard Maskalov boshchilik qiladi, dedi u. Mudofa kuchlari sharqiy va janubiy yo'nalishlarda mudofa operatsiyasini davom ettirmoqdalar. Asosiy harakatlar dushmanning Troisk va Parkovsk yo'nalishida oldinga siljishning oldini olishga va dushmanga maksimal zarar keltirishga qaratilgan. Sudja qo'rg'oni va yana 3 aholi punktida dushmanni qidirish va yo'q qilish ishlari yakunlandi. Qonun tartibot va mahalliy aholining ustuvor ehtiyojlarini ta'minlash maqsadida yarim tundan boshlab harbiy komendatura tashkil etildi. Unga general-mayor Maskalyov rahbar etib tayinlandi. Qo'shinlarimiz ma'lum yo'nalishlarda 500 metrdan 1,5 kilometrgacha ilgarilab, dushmanning 3 qarshi hujumini qaytardi va hujum amaliyotlarini davom ettirmoqda. Sirskiyning da'vo qilishicha, Ukraina armiyasi mintaqaga 35 kilometr ilgarilab ketgan. Rossiya bu ma'lumotga hozircha izoh bergani yo'q. Meduza xabariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari Kursk viloyatidagi 500-700 kvadrat kilometr maydondagi 45-50 aholi punktini nazorat qilmoqda. Rossiya mudofaa vazirligi 15 avgust kuni Rossiya armiyasi Ukraina qurolli kuchlarining Rossiya Federatsiyasi hududiga bostirib kirishga urinishini qaytarishda davom etayotganini aytdi. Ukraina qurolli kuchlari 6 avgust kuni ertalab Kursk viloyati hududiga kirgan. Rus hukumati chegara hududlari aholisini evakuatsiya qilishni boshladi, terrorizmga qarshi operatsiya va federal favqulodda holatni joriy etdi. Ukraina reintegratsiya vazirligi rahbari Irina Vereshchuk evakuatsiya qilishni xohlovchi yoki gumanitar yordamga muhtoj bo'lgan rossiyaliklar uchun 24 soatlik ishonch telefoni ochilganini ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, Kursk viloyati aholisi Telegram yoki WhatsApp raqamiga yoki elektron pochta orqali Ukraina hududiga evakuatsiya qilish to'g'risida ariza qoldirishi mumkin. Rossiya mudofaa vazirligi o'zining kundalik hisobotida Ukraina armiyasi shaxsiy tarkibi, brand transportyorlar, gaubitsalar hamda boshqa qurol-yarog' va texnikalarga zarba berganini ma'lum qildi. Rossiya harbiy havo kuchlari Ukrainaning raketa va artilleriya arsenali va kater dronlari saqlash punktini yo'q qildi, deya da'vo qilgan vazirlik o'z bayonotida. Shuningdek, rus armiyasi Kursk yo'nalishida Ukrainaning ildam harakatlarini qaytarishda davom etgani va bir nechta aholi punkti nazoratini qaytarib olganini ham ma'lum qilgan. Mudofaa vazirligi Ukraina harbiylari va texnikalari joylashgan pozitsiyalarga zarba berilganini ham qo'shimcha qildi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi o'tgan 24 soat ichida 64 ta jang bo'lib o'tgani haqida xabar bermoqda. Kharkiv yo'nalishida 5 ta jang bo'ldi. Toretsk yo'nalishida rus armiyasi 10 ta hujum uyushtirdi, ulardan 8 tasi qaytarildi. Pokrovsk yo'nalishida esa rus qo'shinlari Ukraina pozitsiyalariga 23 marta hujum qildi. Ulardan 15 tasi qaytarildi. 8 ta jang hali ham davom etmoqda, deya o'z hisobotini e'lon qilgan Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi. Tahririyat urushayotgan tomonlar berayotgan ma'lumotlarni tasdiqlash imkoniga ega emas. Ushbu kadrlarda esa Ukraina soldatlari Kursda tashlab ketilgan rus harbiy texnikasini Sumy viloyatiga ta'mirlash uchun ko'chirib ketayotgani tasvirlangan. Ukraina Kursga harbiy amaliyot boshlagandan keyin ba'zi rus bo'linmalari Ukraina frontidan Kursk hududiga ko'chirilmoqda, deya bayonot berdi Pentagon. Ukrainaning kutilmagan hujumidan so'ng Rossiya rasmiylariga ko'ra Kursdan 120 mingdan ortiq tinch aholi evakuatsiya qilingan. Kiyev esa kamida 100 nafar rus askari asirga olinganini bildirgan.
Ba'zi rus bo'linmalari Ukrainadagi operatsiyalardan Kursk hududiga ko'chirilayotganiga oid belgilarni ko'rdik. Bular faqat dastlabki xulosalar. Shunday ekan, aniq raqamlarga to'xtala olmayman, lekin bunga oid ishoralar bor. Kecha davlat kotibi Ukraina mudofaa vaziri Rustam Umerov bilan qo'ng'iroqlashdi. Biz ukrainaliklarning maqsadini yaxshiroq tushunish uchun ular bilan bog'lanishga harakat qilyapmiz. Kuzatuvchi harbiy ekspertlar, Rossiya Kursk viloyati mudofaasini asosan janglarda bo'lmagan muddatli harbiy xizmatchilar hisobiga kuchaytirayotir. Mutaxassislar ko'p sonli rus askarlari asirga tushayotganini ham shu bilan izohlamoqda. G'arb harbiy tahlilchilarga ko'ra, Kursdagi amaliyotda 10 mingga yaqin ukrainalik harbiylar qatnashmoqda. Sinx Ukrainaning Rossiyaga qarshi AQSh qurollaridan foydalanishi bo'yicha Washington siyosatida o'zgarish yo'qligini ta'kidladi. Britaniya mudofaa vazirligi Ukraina Britan tank va qurollaridan Rossiya hududidagi amaliyotlarda foydalanishiga yashil chiroq yoqdi. Biroq Storm Shadow uzoq masofali raketalar bo'yicha cheklovlar saqlanib qoladi. Vazirlikning urg'ulashicha, harbiy yordam siyosati Ukraina mudofaasi doirasida Britaniya tanklari, tankga qarshi raketa va boshqa harbiy texnikalardan Rossiya ichida foydalanishga imkon beradi. Ingliz manbasi Ukraina qo'shinlari allaqachon Rossiya hududida Britaniyaning Challenger 2 tanklaridan foydalangan bo'lishi mumkinligi haqida gapirdi. Britaniya Rossiya bosqini boshlangan 2022 yil fevralidan buyon Ukrainaga 7,5 milliard funt sterling yoki qariyb 10 milliard dollar miqdorida harbiy yordam ajratgan. Bu yordam doirasida o'tgan yili Ukraina 14 ta jangovar tanklar, zirhli texnika, o'q-dori, havo hujumidan mudofaa tizimlari, elektron urush uskunalari va artilleriya yetkazib berilgan. So'nggi 2 hafta ichida Ukraina Rossiya hududiga 2-chi jahon urushidan beri kuzatilmagan eng yirik hujumni amalga oshirdi. Ukraina bu amaliyotdan asosiy maqsad o'z aholisini himoya qilish uchun buffer zona yaratish ekanini bildirgan. Rossiya mudofaa vazirligi 15 avgust payshanba kuni e'lon qilgan videoda Ukrainaning Sumy viloyatida HIMARS raketasi yo'q qilingani tasvirlangan. Videoda HIMARS mashinasi Ukrainaning Sumy viloyatidan Rossiyaning Kursk viloyati tomon 2 raketa otib, tezlik bilan otishma joyidan ketadi va o'rmonda yashirinishga urinadi. Rossiyaning kuzatuvchi droni HIMARS uchirgichni kuzatib boradi va ko'p o'tmay qurilma rus raketasi yordamida portlatib yuboriladi. Bu kadrlarda esa Ukraina maxsus kuchlari 14 avgust kuni Kiyevning Kursk viloyatiga bostirib kirishi chog'ida 100 dan ortiq rossiyalik askarni qo'lga olayotgani tasvirlangan. Ukraina xavfsizlik xizmatidan manbadan olingan videoda qo'lga olingan rus askarlari qo'l ko'tarib chiqayotgani va yerda yuzlari pastga yotgan holda yotganini ko'rish mumkin. Rossiyaning 488-chi gvardiya moto o'qotar polki va uning Ahmad bo'linmasining 102 nafar harbiy xizmatchisi Rossiya keng ko'lamli bosqinni boshlangandan beri bir vaqtning o'zida asirga olingan eng katta askarlar guruhidir, dedi manba. Manbaning aytishicha, asirga olingan rossiyalik harbiylar oxir-oqibat ukrainalik harbiy asirlarga almashtiriladi. Kuni kecha Rossiya qo'mondonligi asirlarni almashtirish bo'yicha taklif bilan chiqqani xabari chiqdi. Rossiya mudofaa vaziri Andrey Belousov Rossiyaning Ukraina bosqinidan jabr ko'rgan hududlarda muvofiqlashtiruvchi qo'mitani tuzishga buyruq berdi. Mening buyrug'im bilan Rossiya Federatsiyasi mudofaa vazirligida chegara hududlari Belgrad, Bryansk va Kursk viloyatlarini harbiy muhofaza qilish bo'yicha muvofiqlashtiruvchi qo'mita tuzildi. Uning tarkibiga harbiy qo'mondonlik va nazorat organlari rahbarlari, bosh shtab vakillari va Rossiya Federatsiyasining ta'sis subyektlari rahbarlari kirdi. Belousov harbiy amaldorlar bilan uchrashuvda muvofiqlashtiruvchi qo'mita rus harbiylarini yetarli darajada ta'minlash, davlat chegarasi va aholini himoya qilish uchun zarurligini ta'kidlagan. Ukraina Kursk viloyatiga hujum orqali jang maydonidagi tashabbusni Rossiyadan tortib oldi. Rossiya kuchlari bir hafta o'tsa hamki, Ukraina qo'shinlarini mintaqadan chiqarib yubora olmayapti. Ukraina armiyasi qo'mondoni Kurskga 1000 kvadrat kilometr hudud Ukraina nazoratida ekanini ma'lum qilgan. Belousovning ta'kidlashicha, qo'mita har hafta o'z yig'ilishini o'tkazib turadi. Rossiyada xorijdan kelayotgan ishchi migrantlarni, jumladan o'zbekistonliklarni ortga qaytarish holatlari davom etmoqda. Migrantus kanali jurnalistlari bog'langan muhojirlar bunday vaziyat ayniqsa Moskvaning Sheremetyevo aeroportida avj olganini gapirishmoqda.
o'tkazishmadi, neytral zonada qolib ketdik. Kecha bir qog'ozlarni ko'rdik, ko'rsatdi, podozreniya bo'lsa kerak-da, shunday nimasi bor ekan-ku, qonuni bor ekan, agar shubhalansa o'tkazmas ekan. Nechi kishisizlar? Bu yerda u stabilni nima yo'q-da, bu yerda kelyapti, ketyapti, kelyapti, ketyapti, har kuni har xil. Bir kunlari 100 gacha odam ko'payib ketadi, kimlardir Toshkentga samostoyatini bilet olib ketadi, kimlardir shu yerda qolyapti. Bir kunlar 100 dan o'tib ketadi odam, bir kunlarda 50 ta, qolgan kunlarda 30 tacha, har kuni har xil. Rossiyaga ish izlab kelgan va kiritilmagan o'zbek migrantlari bir necha kunlab oziq-ovqatsiz, yotoqsiz, sharoitsiz aeroportda tunayotganini gapirishmoqda. Sheremetova aeroportga kim kelmoqda? Hozir sababi kundan-kunga ko'payapti-da, har kuni kelyapti, har bitta samolyotdan 30 tacha, 50 tacha odam qolyapti. Shuning uchun iloji bo'lsa Sheremetova aeroportga kim bilet olmasin. Rossiya bojxonachilarining aynan Markaziy Osiyolik muhojirlarga nisbatan bunday munosabati kuchaygani to'g'risida Ozodlikka ham ko'plab xabarlar kelib tushmoqda. Sheremetova aeroportiga iloji bo'lsa bilet olmanglar. Rossiyada kuchayib borayotgan migrantofobiya kayfiyati boshqa mintaqalarda ham avj olayotgani kuzatilmoqda. Bu Yekaterinburgda Rossiya federal kanali jurnalistlari guvoh bo'lgan vaziyat. Politsiya va Ruskaya obshchina mahalliy millatchilar drujinachilari migrant yigitning meva sabzavot do'konini talon-taroj qilishga va mevalarini pulini to'lamasdan olib ketishga mahallilarga ruxsat bergan. Biz o'zimizcha meva terayotganimiz yo'q. Bizga ruxsat berildi. Ular sotuvchi qochib ketgani va armiyaga borishni istamayotganini aytishdi. Sverdlovsk viloyat sudi AQSh va Rossiya fuqarosi Kseniya Karelinani Ukraina fondiga $51 xayriya qilganlikda ayblab, 12 yillik qamoq jazosiga hukm qildi. Mahkama davomida davlat ayblovi Karelina uchun 15 yil qamoq jazosi, shuningdek 500 ming rubl miqdorida jarima berishni so'ragan. Ishni Wall Street Journal jurnalisti Evan Girshkovichni davlatga xiyonat ishi bo'yicha 16 yilga ozodlikdan mahrum qilgan sudya Andrey Miniyev ko'rib chiqdi. Karelina Rossiyada tug'ilgan va 2012-yilda AQShga ko'chib o'tgan va 2021-da Amerika fuqaroligini olgan. Rossiya va AQSh fuqaroligiga ega 33 yoshli Los-Anjeleslik Kseniya 2024-yil yanvarida Yekaterinburgga yaqinlarini ko'rgani kelganda qo'lga olingan. Avvalgi u mayda bezorlik uchun ma'muriy qamoqqa olingan, keyin davlatga xiyonat qilish jinoyati bo'yicha ikkinchi bor qo'lga olinib, tergov izolyatoriga jo'natilgan. Inson huquqlari bo'yicha birinchi bo'lim loyihasi ma'lumotlariga ko'ra, FSB xodimlari Karelinaning telefonida Razum for Ukraine Ukraina jamg'armasi hisobiga $51.80 miqdorida pul o'tkazmasini topdi. FSB ma'lumotlariga ko'ra, ushbu o'tkazma go'yoki Ukraina qurolli kuchlari uchun asbob-uskunalar va o'q-dorilar sotib olishga ketgan. Kuni kecha Moskva okrug sudi AQSh fuqarosi Jozef Taterni hukumat amaldoriga zo'ravonlik qo'llaganlikda ayblab 14 oktyabrga hibsga oldi. U politsiyachining bilagiga urganlikda ayblanib 5 yilga ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. AQSh prezidenti Jo Bayden payshanba kuni Oq uyda rossiyalik muxolifat yetakchisi Vladimir Karamurza va uning oilasini qabul qildi. Bu haqda Oq uy xabar bermoqda. Vladimir Ukrainadagi urushga qarshilik qilgani uchun Rossiyada 2,5 yilni nohaq qamoqda o'tkazdi deb yozdi Bayden X ijtimoiy tarmog'ida. Sobiq siyosiy mahbus Vladimir Karamurza 1 avgust kuni G'arb davlatlari va Rossiya va Belarus o'rtasidagi keng ko'lamli mahbus almashinuvi doirasida ozod etildi. Rossiyada Karamurza davlatga xiyonat qilish, nomaqbul tashkilot bilan hamkorlik qilish va rus armiyasi haqida yolg'on ma'lumot tarqatishda ayblanib, 25 yillik qamoq jazosini o'tayotgandi. 2015 va 2017-yillarda Karamurza og'ir zaharlanish alomatlari bilan kasalxonaga yotqizilgan. Uning tarafdorlari Karamurzani o'ldirmoqchi bo'lishganiga ishonchlari komil. Oldinroq Washington Post gazetasiga bergan intervyusida muxolifatchi Putin rejimi qulagandan keyin rus xalqi o'z xatolarini tuzatish uchun ko'p ish qilishi kerak degan fikrni bildirgan edi. Uning so'zlariga ko'ra, eng muhim vazifa Rossiya jamiyatini sodir bo'lgan voqealar bo'yicha sog'lomlashtirish va o'rgatish. Shuningdek, sodir bo'lgan voqealar uchun jamoatchilik javobgarligini shakllantirish zarurati bo'ladi.
Bu bugungi yangiliklar edi. Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqea hodisalarni ozodlikda kuzatib boring. Tarmoqlarimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta like tugmachasini bosing. Xayr, salomat bo'ling.